Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun sanamiz 1-dekabr qishning 1-kuni. Do'stlar, bugun sizlarga pul topar texnikalarimizdan bir chiroyli video tahlilga harakat qildim. Videolarimizni yoqsa har doimgidek bir don like bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmangizlar. Texnikalaringizni sotmoqchi bo'lsangiz yoki bizning kanalda reklamaga bermoqchi bo'lsangiz, ekranda hamda opsiyada ko'rsatilgan Telegramga bog'lanib ma'lumot olishingiz mumkin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilab qolgan holda bugungi video rolikni boshladik. Hurmatli obunachilar, mana boshlanishiga obunachilarimizdan kelgan texnikani ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Jizzax viloyatidan MT80 traktorini ko'rsatib o'tamiz. 1996-yilda ishlab chiqarilgan texnika deyishyapti akamiz. Sassenasi juda zo'r, balonlari yangi. Akamiz bu texnikani 16 yil yurmagan, bitta joyga turgan texnika deyishyapti. Sassenasi juda zo'r, qo'shimcha puliga hamda chizil bilan birga deyishyapti. Narxini $12,000 so'rashyapti. Kami bor deyishyapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan. Akamizning ikkita texnikasi bor, ikkinchisi ham MT80, ekranda ko'rib turibsiz. Bu texnikamiz 1986-yilda ishlab chiqarilgan. Buning ham sassenasi juda zo'r. Narxini $7,000 so'rashibdi. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari 99lik 449 28 32 telefon nomerlariga bog'lanib akamizdan ma'lumot olishingiz mumkin. Akamiz iloji bo'lsa kunduz kuni telefon qilsin deb so'rab qolishdi. Oluvchilar bo'lsa, sizlardan ham iltimos qilib so'rab qolamiz. Texnikani xarid qilib olmoqchi bo'lsangiz, kunduz kuni telefon qilishlarini so'rab qolamiz. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidan Kasemeh Magnum 240 rusumli traktorni ko'rsatib o'tamiz. 2001-yilda ishlab chiqarilgan, sassenasi juda zo'r, balonlari yangi, yaxshi holatda. Narxini akamiz 160 million so'rashyapti, hozirroq kami bor deyishyapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari akamizning 97lik 310 21 23 telefon nomerlariga bog'lanib, kerakli ma'lumot olib, texnikani xarid qilishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Xorazm viloyati Xanqa tumanidan TQR traktorini ko'rsatib o'tamiz. 1992-yilda ishlab chiqarilgan, sassenasi zo'r, motor korobka yaqinda remont bo'lgan deyishyapti akamiz. Narxini 45 million so'rashyapti ekan, kami bor deyishyapti hozirroq. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari 99lik 510 11 22 99lik 506 22 11 telefon nomerlariga bog'lanib, barcha kerakli ma'lumot olib, texnikani xarid qilishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Xorazm viloyatidan Yumuz traktorimizni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turibsiz ekranda. Sassenasi yaxshi, balonlari yangi, yaxshi holatda. Narxini 45 million so'rashyapti akamiz. Qolgan ma'lumotlar barchasi telefonda deyishyapti. 97lik 510 36 37 telefon nomerlariga bog'lanib, texnikani xarid qilishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Samarqand viloyatidan T16 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Pat traktorimizning holati juda zo'r. Ishlab turgan texnika deyishyapti akamiz. Qo'shimcha zapchaslari hamda love tukusi ham bor deyishyapti akamiz. Narxini 25 million so'rashibdi. Hozirroq kami bor deyishyapti akamiz. Qolgan ma'lumotlar barchasi telefonda. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari akamizning 94lik 357 11 71 telefon nomerlariga bog'lanib, texnikani xarid qilishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Buxoro viloyatidan Belarus MT80 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Sassenasi yaxshi, balonlari ham o'rtacha holatda. Narxini 120 million so'rashyapti ekan akamiz. Hozirroq kami bor deyishyapti. Qolgan ma'lumotlar telefonda deyishibdi. 99lik 940 21 54 telefon nomerlariga bog'lanib,
akamizdan kerakli ma'lumotlar olib texnikani xarid qilib olishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Andijon viloyatidan Leo Holland Test Prizot traktorini ko'rsatib o'tamiz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan texnika deyishyapti akamiz. Sassenasi juda yaxshi, ballonlari ham yaxshi holatda. Narxini $12.500 so'rashibdi, ozroq kami bor deyishyapti. Qolgan ma'lumotlar barchasi telefonda beriladi, yana deb yozib qoldiribdi. 99lik 467 41 37 telefon nomerlariga bog'lanib, niyat qilib olamiz degan akalarimiz bo'lsa, bog'lanib ma'lumot olishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Toshkent oblasidan Altay traktorini ko'rsatib o'tamiz. 2004-yilda ishlab chiqarilgan, sassenasi o'rtacha ishlab turgan texnika deyishyapti akamiz. Narxini 35 million so'rashibdi, ozroq kami bor deyishyapti. Ma'lumotlar uchun telefon nomerlari qoldirgan. 99lik 493 39 65 telefon nomerlariga bog'lanib texnikani xarid qilib olishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Xorazm viloyatidan DT75 dizelimizni ko'rsatib o'tamiz. Sassenasi yaxshi ishlab turgan texnika deyishyapti akamiz. Qo'shimcha kapchasi hamda chizili bor deyishibdi. Narxini 20 million so'rashibdi. Qolgan ma'lumotlar barchasi telefonda deyishibdi. 94lik kodi bilan 234 41 41 telefon nomerlariga bog'lanib kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Buxoro viloyatidan TTZ80 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Ichki kolosali, ballonlari yaxshi holatda, sassenasi zo'r. Narxini 27 million so'rashibdi akamiz. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari akamizning 99lik kodi bilan 148 05 57 telefon nomeriga bog'lanib texnikani xarid qilib olishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Samarqand viloyatidan T25 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimizning sassenasi juda zo'r ishlab turgan texnika deyishyapti akamiz. Narxini 18 million so'rashibdi. Ozroq kami bor deyishyapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan. 99lik 703 41 17 93lik 992 25 88 telefon nomerlariga bog'lanib texnikamizni xarid qilib olishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Samarqand viloyatidan TTZ100 traktorini ko'rsatib o'tamiz. 2007-yilda ishlab chiqarilgan, sassenasi juda yaxshi, motori ochilmagan deyishyapti akamiz. Narxini $4000 so'rashibdi, ozroq kami bor deyishyapti. Qo'shimcha chizili bilan birga. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan. 99lik 095 77 96 telefon nomerlariga bog'lanib texnikamizni xarid qilib olishingiz mumkin akamizdan. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Jizzax viloyatidan ko'rib turgan pagruchkamiz sotiladi deyapti akamiz. Sassenasi yaxshi ishlab turgan texnika deb aytib o'tibdi. Ballonlari ham yaxshi holatda. Narxini $5000 so'rashibdi. Ozroq kami bor deyishyapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari akamizning 99lik 558 9007 telefon nomerlariga bog'lanib texnikamizni xarid qilib olishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Buxoro viloyatidan ekskavatorimizni ko'rsatib o'tamiz. 1987-yilda ishlab chiqarilgan ekskavator deyishyapti akamiz. Sassenasi yaxshi ishlab turgan texnika deyishibdi. Narxini 100 million so'rashibdi.
ozroq kami bor deyishyapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan akamiz 99 lik 629 65 55 telefon nomerlariga bog'lanib texnikamizni xarid qilib olishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Farg'ona viloyatidan ko'rib turgan pogruzichkimiz sotiladi deyapti akamiz. 1981-yilda ishlab chiqarilgan texnika, ballonlari yangi, yaxshi holatda deyishyapti. Kaushi 3 kobali deyishibdi. Narxini $6800 so'rashdi. Ozroq kami bor deyishyapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 94 lik 299 00 89 telefon nomerlariga bog'lanib mana shu ekranda ko'rib turgan texnikani xarid qilib olishingiz mumkin akamizdan. Qolgan ma'lumotlar barchasini telefon orqali olishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Qashqadaryo viloyatidan ekskavator pogruzichki chayon texnikasini ko'rsatib o'tamiz. Sassenasi juda yaxshi. Aybi yo'q deyishyapti. Narxini 60 million so'rashibdi akamiz. Hozir kami bor deyishyapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 91 lik 947 30 59 telefon nomerlariga bog'lanib mana shu texnikamizni xarid qilib olishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Farg'ona viloyatidan ko'rib turgan mana ekskavatorimiz sotiladi deyapti akamiz. Sassenasi juda yaxshi ishlab turgan texnika. Narxini 93 million so'rashibdi. Ozroq kami bor deyishyapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan. 90 lik kodi bilan 535 22 23 telefon nomerlariga bog'lanib texnikamizni xarid qilib olishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidan Ural samosval mashinasini ko'rsatib o'tamiz. Mashinamizning sassenasi yaxshi, ballonlari ham o'rtacha holatda. Narxini 60 million so'rashibdi akamiz. Kami bor deyishyapti. Qolgan ma'lumotlar barchasi telefonda deb yozib qoldiribdi. 97 lik 571 11 telefon nomerlariga bog'lanib ma'lumot olib texnikani xarid qilib olishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, mana bugungi videorolikimiz o'z nihoyasiga yetdi. Texnikangizni sotmoqchi bo'lsangiz yoki bizning kanalda reklamaga bermoqchi bo'lsangiz, opsiyada ko'rsatilgan Telegramga bog'lanib, kerakli ma'lumot olishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling deya xayrlashib qolamiz.